السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Bu ayetlarning tarjimasi quyidagicha: beqiyos rahim qilguvchi, so'ramasdan berguvchi va qayta rahim qilguvchi Alloh nomi bilan Hamidun Majidun hamdu sano sohibi yuksak shonli ushbu kitobning nozil qilinishi eng g'olib va doimiy bilguvchi Alloh tomonidandir. U gunohlarni mag'firat qilguvchi va tavbani qabul qilguvchi, ushlashda qattiq qo'l hamda ne'mat va muruvvat egasidir. Undan boshqa hech qanday ma'bud yo'qdir, faqat uning o'zigagina qaytish bordir. Ikkinchi oyat Ayatul Kursidir. Uning tarjimasi shunday: Alloh undan o'zga hech qanday ma'bud yo'qdir, hamisha barhayot va zotin qoyimdir. Uni na mudroq va na uyqu bosadi. Osmonlar va yerdagi barcha narsalar unikidir. Uning huzurida uning iznisiz kim ham shafaat qila oladi? U ularning oldilari va ortlaridagi narsalarni biladi va ular uning
bilmenin o'zi istaganidan o'zgani qamirib ololmaydilar. Uning podsholigi osmonlar va yerda yoyilgandir va ular ikkalasini muhofaza qilish uni charchatmaydi va u eng yuksak shonli va juda buyukdir. Dastlabki 4 oyat Bismillah bilan birga Al-Mo'min surasining oyatlaridir. Bulardan so'ng bir oyat Al-Baqara surasining Ayatul Kursi nomli oyatidir. Bu oyatlarda Alloh taolaning ba'zi sifatlari zikr etilib, uning shoni va buyukligi bayon qilingan. Bu oyatlarning muhimligi to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislaridan ma'lum bo'ladi. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu taala anhudan shunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: kimda kim ertalab Al-Mo'min surasidagi Hamimdan tortib Ilayhil Masirgacha va Ayatul Kursini ham o'qisa, bu ikkalasi ortidan u kishi qichqirungacha muhofaza qilinadi va kimda kim bu ikkalasini kechqurun o'qisa, bular orqali u ertalabgacha muhofaza qilinadi. Hamim Al-Mo'min surasining 2-oyati bo'lib, 1-oyat Bismillahirrohmanirrohimdir. Rahman va Rahim tarjima orqali izohlandi. Undan so'ng Hamim bo'lib, muqattaat harflardir. Hamim degani Hamidun Majidun so'zlarini ifodalaydi. Hamid so'zining ma'nosi maqtovga loyiqdir. Haqiqiy maqtov faqat Alloh taologagina xos bo'lib, u hamd sohibidir. Hazrat Masih Maud alayhissalom hamd so'zini izohlab shunday deydilar: ma'lumingizki, hamd deb biror maqtovga loyiq kishining yaxshi ishini maqtashga nisbatan aytiladi. Shuningdek, o'z irodasi va xohishiga ko'ra mukofot beruvchi hamda muruvvat ko'rsatuvchi kishiga nisbatan maqtov hamd deb ataladi. Haqiqiy hamdga barcha fayz, baraka va nurlarning manbasi hamda bilmay turib yoki majbur bo'lmay ongli ravishda muruvvat qilguvchi zotgina sazovor bo'ladi. Haqiqiy hamdga loyiq zot faqat muruvvat ko'rsatuvchi zot bo'ladi. U biron bir sabab majbur bo'lmay sanoqsiz muruvvatlarni ko'rsataveradi. Hamdning ushbu ma'nosi faqat bilguvchi va ko'rguvchi zot Alloh taolada topiladi. U ehson qilguvchi bo'lib, avvalu oxirda barcha muruvvatlar u tomonidandir. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham barcha maqtovlar u uchun xosdir. Undan boshqalarga nisbatan qilinadigan maqtovning ham manbasi o'sha zotdir. Ya'ni agar biror boshqa kishi maqtalsa, u kishini maqtovga loyiq qilgan zot ham Alloh taoladir. Uning qandaydir maqtovga loyiq ish qilishiga Alloh taolaning fayz barakasi sababchidir. Ularning maqtovga loyiq ish qilishlariga Alloh taolaning o'zi ularga kuch-quvvat bergan. Hamd so'zini yana izohlab, u zot alayhissalom shunday deydilar: hamd deb biron qudratli oliyjanob zotning yaxshi ishlariga hurmat, ehtirom irodasi bilan tildan qilinadigan maqtovga nisbatan aytiladi. Eng komil hamd Jalil Parvardigorga xosdir. Har qanday hamdning oz yoki ko'p bo'lishidan qat'iy nazar manbasi adashganlarga hidoyat berguvchi, xorlangan kishilarga izzat ehtirom ato etguvchi Parvardigorimizdir. U zot
mahmudlarning mahmudidir. Ya'ni maqtovga loyiq zotlarning barchasi uni maqtaydi. U zot alayhissalom yana buni shunday izohlaydilar. Hamd so'zida yana bir ishora bor. U ham bo'lsa Alloh taolo aytadi: "Ey mening bandalarim, mening sifatlarim orqali meni taninglar. Mening kamolotlarim orqali meni bilib olinglar. Men noqis zotlar kabi emasman, balki mening maqtovimning maqom martabasi nihoyatda bo'rtirib, hamd qilguvchilardan balandroqdir. Sizlar osmonlar va yerda mening zotimda mavjud bo'lmagan maqtovga loyiq sifatlarni topolmaysizlar. Agar sizlar hamdga loyiq sifatlarimni sanamoqchi bo'lsangizlar va sizlar sinchiklab o'ylasangiz ham yoki o'z ishlariga berilib ishlaydigan kishilarga o'xshab bu sifatlar to'g'risida mashaqqat cheksangiz ham aslo ularni sanay olmaysizlar. Yaxshilab o'ylanib ko'ringlar. Sizlarga mening zotimda topilmaydigan biron bir maqtov ko'rinadimi? Nima? Sizlarga menda va mening dargohimdan yiroq bo'lgan biron bir kamolot ko'zga tashlanadimi? Agar sizlar shunday o'ylasangiz, unda sizlar meni tanimadingiz va sizlar esa ko'rlardansiz. Demak, har bir hamd Alloh taologagina xosdir. Shubhasiz, men Alloh o'z sifatlarim hamda kamolotlarim orqali tanlaman. Mening tinmay yog'adigan yomg'irim, mening barakotlarim bulutlaridan ma'lum bo'ladi. Demak, meni barcha komil sifatlar va barcha kamolotlarning majmuasi deb ishongan kishilar, ular qayerda qaysi kamolotni ko'rgan bo'lsalar va o'z o'y-fikrlarining eng yuqori parvozida qaysi jalol ularga ko'ringan bo'lsa, ular uni menga mansub qildilar. Ularning ko'zlari va aqllari oldida oshkor bo'lgan har bir buyuklik hamda ularning o'y-fikr ko'zgusida zohir bo'lgan har bir qudratni ular menga mansub qildilar. Demak, bu kishilar mening ma'rifat yo'llarimdan yuradigan kishilardir. Haq ular bilan birga bo'lib, ular muvaffaqiyat qozonuvchilardir. U zot alayhissalom yana deydilar: "Demak, Alloh taolo sizlarni muhofaza qilsin. Turinglar, Zuljalal Xudoning sifatlarini izlashga kirishinglar. Donishmand va o'y-fikr yurituvchi kishilarga o'xshab, ular to'g'risida o'y-fikr yuritib, teran nazar tashlanglar. Zero hamd sifatining idrokiga ega bo'lgandagina qolgan sifatlarning idrokiga ham ega bo'la olamiz. Yaxshilab ko'rib olinglar va kamolotning har bir jabhasiga teran nazar tashlanglar. Bu olamning zohirida ham, botinida ham nihoyatda rag'batlanib, o'z xohish istaklarini izlaydigan ochko'z insondek uni izlanglar. Alloh taolaning fazl marhamatlari va sifatlarini bilish uchun, unga hamd aytish uchun yo'llarni izlashga harakat qilinglar. Bir ochko'z insondek harakat qilinglar. Yana dedilar: "Demak, sizlar mukammal kamolga yetganingizda va uning xushbo'y isini topganingizda go'yo sizlar uni topib oldingiz. Bu sir hidoyat talab qiluvchi kishilargagina ochiladi. Demak, bu sizlarning Parvardigoringiz va sizlarning Xojangizdir. U zot o'zi komil, barcha mukammal sifatlar va maqtovlarning majmuasidir. Barcha hamdga loyiq narsalar unda to'plangandir. Demak, Alloh taolaning hamd sohibi bo'lishining bu idroki bizda bo'lishi lozim, toki Alloh taolaning qolgan sifatlarini ham biz tanib olaylik." Yana Alloh taolo shunday deydi: "U majiddir, ya'ni buyuklik sohibidir.
alloh taolaning ulug'ligi insonlarning ulug'ligiga o'xshash emas. Masalan, biz bu kishi ulug' yoki katta yoshdagi kishilarga nisbatan ulug' deb aytamiz, balki alloh taolo uchun buning ma'nosi shuki, u nihoyatda ko'p maqtovga loyiq va baland shon egasidir. Unga hech kim yeta olmaydi. Uning fayz barakasining cheki yo'q. U ato etadi va ato etib ketaveradi. Hech qachon charchamaydi. Demak, bu oyatni o'qiganda Alloh taolaning buyuklik egasi sifatida bu ma'nolar nazarda tutilishi kerak. Ya'ni birinchi hamd so'zining ma'nosi shuningdek majid so'zining ma'nosi. Alloh taolo yana deydi, u azizdir. Barcha kuchlilarning eng kuchlisidir. U yengilmasdir. Uni yengish mumkin emas. Barcha izzat ehtirom unikidir. Uning qadr qimmatini o'lchab bo'lmaydi. U har bir narsadan g'olibdir. Uning o'xshashi yo'q. U yana deydi, u alimdir. Ya'ni har bir narsani bilguvchi zotdir. Bo'lib o'tgan narsalarni ham, bo'lajak narsalarni ham biladi. Undan hech narsa maxfiy emas. Uning bilimi har bir narsani qamrab olgan. Bu Xudo ushbu kitob, ya'ni Qur'oni Karim oxirgi shariatni nozil qilgan. U har bir davrga kerakli bilimni unda muhayyo etdi. Endi har qanday muhofaza va g'alaba unga haqiqiy shaklda amal qilgan holda hosil bo'la oladi. Yana deydi, u gunohlarni kechirguvchidir. Demak, uning huzurida egilib, gunohlar uchun kechirim so'rash lozim. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z gunohlari uchun kechirim so'rab turishni ko'p joylarda ta'kidlaganlar. U zot alayhissalom bir joyda shunday deydilar: insonga ato etiladigan yorug'lik vaqtincha bo'ladi. Ya'ni biron bir diniy va ruhoniy yorug'lik ato etilsa, u vaqtincha bo'ladi. Uni doimiy o'ziga hamroh qilish uchun istig'for kerak bo'ladi. U zot alayhissalom davom etib deydilar: payg'ambarlarning istig'for qilishiga sabab ham ana shu narsa bo'ladi. Ular bu narsalardan xabardor bo'lishadi. Ularda bizga ato etilgan nur tortib olinmasin degan qo'rquv bo'lib turadi. Istig'forning ma'nosi ham shuki, Alloh taoladan hosil bo'lgan mavjud nur saqlanib tursin va yana ko'proq topilsin. Buni hosil qilish uchun 5 mahal namoz ham mavjud. Namoz ham mag'firat va nurni hosil qilish uchun bir sababchidir. Zero namozda inson gunohlardan tavba qilib, Alloh taoladan kechirim va mag'firat so'raydi. Toki har kuni Alloh taoladan ko'p so'rab olsin. Ma'rifati bor kishi biladiki, namoz bir me'rojdir. Namozdagi tazarru va yolvorish hamda to'la duo bilangina u bu kasalliklardan qutula oladi. Ya'ni ruhoniy va jismoniy har xil kasalliklar uchun duoga ehtiyoj bor va duolarda istig'forga ehtiyoj bor. Namoz ham buning bir qismidir. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam agar bu oyatlarni o'qishga buyurgan bo'lsalar, unda quruq o'qish bilan hech nimaga erishib bo'lmaydi, balki amaliy holatni ham yaxshilash lozim. Biz qanday istig'for qilishimiz kerak? Biz o'z namozlarimizni qanday muhofaza qilishimiz kerak deb o'zimizni nazorat qilib turishimiz lozim. Toki biz ham muhofaza qilinaylik. U zot alayhissalom istig'forni izohlab yana bir joyda deydilar: istig'forning ma'nosi shuki, zohirin hech qanday gunoh qilinmasin va gunohlarni qiluvchi quvvat zohir bo'lmasin. Ya'ni qaysi narsa orqali gunoh bo'lishi mumkin bo'lsa, u fursat va kuch paydo bo'lmasin. Yana deydilar, payg'ambarlar istig'forining haqiqati ham shuki, ular ma'sum bo'ladilar. Biroq ular istig'for qilishadi toki kelajakda bu kuch yuz bermasin. Oddiy xalq uchun istig'forning ikkinchi ma'nosi ham tushunarli. Ya'ni qaysi gunoh va qilmishlar yuz bergan bo'lsa,
alloh taolo uni yomon oqibatidan saqlab tursin va u gunohlarni kechirib qo'ysin. Yana kelajakda ham gunohlardan saqlab tursin. Inson uchun istig'for bilan doimo mashg'ul bo'lib turish lozimdir. Dunyoda qahatchilik va turli balolar nozil bo'lishining ma'nosi ham shuki, odamlar istig'for bilan mashg'ul bo'lsin. Demak, inson qiyinchiliklarga duch kelganda yoki ahmadiylar ham sinovlarga duch kelganda duolar va istig'forga e'tibor qaratishadi. Biroq istig'forning ma'nosi faqat astag'firulloh deb aytishgina emas. Darhaqiqat yo til bo'lgani sabab haqiqat odamlardan maxfiy bo'lib turdi. Arabistondagilar bu narsalarni yaxshi tushunar edilar. Biroq bizning mamlakatimizda yo til bo'lgani sabab ko'pgina haqiqatlar maxfiy qoldi. Ko'pgina kishilar biz ko'p marta istig'for qildik, 100 yoki 1000 marta tasbih o'qidik deb aytishadi. Ammo istig'forning ma'nosini so'rasangiz, hech nima bilmay og'izlari ochilib turadi. Inson haqiqiy tarzda ichida mendan yuz bergan gunoh va qilmishlar jazosini tortishimga to'g'ri kelmasin deb kechirim so'rab turishi kerak. Yana ichida Alloh taoladan u kelgusida yaxshi amallar qilishga kuch-quvvat ato etib, gunohlardan saqlasin deb har vaqt Alloh taoladan yordam so'rab tursin. U zot alayhissalom deydilar: yaxshilab esda tutinglar, quruq so'z bilan hech narsa ro'y bermaydi. Inson o'z tilida Alloh taolo oldingi gunohlarimni kechirib, kelgusidagi gunohlardan saqlab tursin va yaxshi amallarga kuch-quvvat bersin deb istig'for qilishi mumkin. Va ana o'sha haqiqiy istig'fordir. Quruq astag'firulloh deb aytib turish va qalbga xabar yetmaslik, buning hech keragi yo'q. Agar qalbda istig'for orqali yumshoqlik, riqqat, jo'shqinlik, xavf hamda Alloh taoladan qo'rquv paydo bo'lmasa, u paytgacha uning hech foydasi yo'q. Qalbda jo'shqinlik yuz berishi kerak. Esda saqlanglar, qalbdan chiqqan so'zlargina Alloh taolaga yetib boradi. O'z tilida Alloh taoladan ko'p duolar so'rash lozim. Qalb shundan ham ta'sirlanadi. Til esa u faqat qalbga guvohlik beradi. Qalbda jo'shqinlik paydo bo'lganda til ham unga qo'shilib qolsa yaxshi narsadir. Qalbsiz og'zaki duolar befoydadir. Ammo qalbdagi duolar haqiqiy duolar bo'ladi. Balo kelishidan oldin inson ich-ichidan Alloh taoladan duo so'raganda va istig'for qilib turganida Alloh taolo tomonidan u balo uzoqlashtiriladi. Faqat balo ofat tushganda duolar qilish to'g'ri emas. Shunday ahvolga duch kelishdan oldin duo so'rab turish lozim. Shunda Alloh taolo Rahim va Karim bo'lmish zot bu balolarni uzoqlashtirib qo'yadi. Biroq balo nozil bo'lgandan so'ng uzoqlashtirilmaydi. Balo kelishidan oldin duolar qilib turish kerak va ko'p istig'for qilib turish lozim. Shunday qilganda Alloh taolo balo vaqtida muhofaza qilib turadi. Bizning jamoatimiz qandaydir farqli narsani ko'rsatishi kerak. Agar biror kishi bayat qilib borsa va hech qanday imtiyozli narsani ko'rsatmasa, o'z zavjasi bilan oldingidek muomala qilsa va o'z bola chaqasiga oldingidek munosabatda bo'lsa, bu yaxshi narsa emas. Ya'ni bayatdan so'ng ham agar oldingi axloqsizlik, yomon muomalalilik va hokazo ahvol qoyim bo'lib tursa, unda bayat qilishdan nima foyda bor? Bayat qilgandan so'ng begonalarga ham, qarindosh urug'larga ham, qo'shnilarga ham shunday ibrat bo'lib ko'rsatsinki, ular beixtiyor bu kishi oldingi kishi emas deb aytib qo'ysin. Yaxshilab esda tutinglar, agar sizlar poklanib amal qilsangiz, boshqalarga albatta haybatingiz o'tadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamda qanchalik haybatlari bor edi. Bir marta payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ehtimol bizga qarshi duoibad qilishar deb shubhalanganlar edi.
barcha kofirlar to'planib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga siz duoibad qilmang deb iltimos qildilar. Haqqoniy kishining albatta haybati bo'ladi. Shuning uchun butunlay poklanib amal qilinishi kerak va Xudo uchun qilinishi lozim. Shunda albatta sizlarning ta'siringiz va haybatingiz boshqalarga ham o'tadi. Demak, istig'for qilish va uning ruhini tushunish idrokini paydo qilish kerak. Zikr va tasbihlar amaliy holatni yaxshilashga harakat qilgandagina naf beradi. Odamlar bizga o'qish uchun bir qisqacha duoni aytib bering deb so'raydi. Kichik duolar ham barcha farzlar ado etilayotganda naf beradi. Namozlar o'z vaqtida ado etilganda, qandasiz ado etilganda, zavqlanib ado etilganda zikr va tasbihlar ham naf beradi. Yana shu yerda Alloh taolaning tavba qabul qilguvchi sifati bayon etildi. Tavbaning ma'nosi shuki, o'z gunohlari uchun kechirim so'ragan holda Alloh taolaga qaytishdir. Demak, inson men kelgusida gunoh qilmayman, doimo gunohlardan saqlanib turishga harakat qilaman degan ahad bilan Alloh taolo huzurida hozir bo'lganda, Alloh taolo bu jo'shqinlik va iroda bilan o'z tomoniga qaytadigan kishilarning tavbasini qabul qiladi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu mazmunni bir joyda yoritib shunday deydilar: Juma hamda ikki hayit kunidan ham yaxshiroq va muborak kun qaysi kundir? Men sizlarga aytib beraman. U kun insonning tavba qilish kunidir. U bularning barchasidan yaxshiroq va har bir hayitdan afzalroqdir. Nega? Shuning uchunki o'sha kuni insonni jahannamga yaqinlashtiradigan va maxfiy ravishda uni Alloh taolaning g'azabiga duchor qiladigan yomon amalnoma yuvib tashlanadi va uning gunohlari kechib yuboriladi. Dar haqiqat insonni abadiy jahannam va doimiy ilohiy g'azabdan qutqaradigan kundan yaxshiroq kun qaysi xursandchilik va hayit kuni bo'lishi mumkin? Tavba qilguvchi gunohkor kishi oldin Alloh taoladan uzoq bo'lib, uning g'azabi ostida edi. Endi uning fazl marhamati bilan unga yaqinlashtirilib, jahannam va azobdan uzoqlashtiriladi. Alloh taolo shunday deb marhamat qiladi: Innalloha yuhibbut tawwabin va yuhibbul mutatahhirin. Ya'ni shubhasiz Alloh taolo tavba qilguvchilarni yaxshi ko'radi, pokizalikni xohlagan kishilarni sevadi. Bu oyatdan faqat Alloh taolaning tavba qilguvchilarni o'ziga mahbub qilib olishi ma'lum bo'ladi. Balki bu haqiqiy tavba bilan haqiqiy pokizalik va tahoratning shartligi ham ma'lum bo'ladi. Haqiqiy pokizalik qo'shilgan tavbagina haqiqiy tavbadir. Inson kelgusida gunoh qilmayman deb mustahkam iroda qilishi kerak. Demak, shunday bo'lganda yana pokizalik va tozalik qo'shilganda tavba qabul bo'ladi. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: Har qanday najosat va ifloslikdan uzoqlashish shart. Aks holda quruq tavba va quruq so'zlarni takrorlashning hech foydasi yo'q. Demak, inson o'zining yomon amallaridan tavba qilib, Alloh taolo bilan yarashishning haqiqiy ahdini tuzgan va uning ahkomlariga o'z boshini egib qo'ygan kun muborak kundir. Shuning uchun bunda hech qanday shak shubha yo'qki, u kishi o'z yomon amallari sabab maxfiy tarzda tayyor bo'layotgan azobdan qutqariladi. Shuningdek, u o'zi kutmagan va umid qilmagan har bir narsani topib oladi. Sizlar o'zingiz o'ylanib ko'ringlarchi. Agar biror kishi biror narsani qo'lga kiritishdan umuman umidsiz bo'lgan bo'lsa, bu umidsizlik va tushkunlik holatida o'z maqsadiga erishib olgach naqadar quvonadi. Uning qalbi bir yangi hayotni topadi. Ana shu sababdan hadislarda bu zikr qilingan. Hadis va oldingi kitoblardan shu narsa ma'lum bo'ladiki, inson gunoh o'limidan chiqib, tavba orqali yangi hayot topganida Alloh taolo uning hayotidan quvonadi. Dar haqiqat albatta
bu narsa xursandchilikka arziydi. Zero inson gunohlar ostida bosilib ketgan bo'lsa, halokat va o'lim har tomondan unga yaqin bo'lsa, Alloh taolaning azobi, uzoqlashish va ayrilib ketishga sababchi bo'lgan yomonliklar va qilmishlari bois uni halok qilishga tayyor bo'lgandagina u tavba qilib Alloh taolo oldiga kelib qolsa, bu vaqt Alloh taolaning xursandchilik vaqti bo'ladi. Osmonda farishtalar ham suyunishadi. Zero Alloh taolo uning biron bir bandasi halok va barbod bo'lishini xohlamaydi. Aksincha, u agar bandadan biron bir xato va kamchilik yuz bergan bo'lsa, shunda ham uning tavba qilib omonlikka kirishini xohlaydi. Demak, esda tutinglar, inson o'z gunohlaridan tavba qiladigan kun o'ta muborak kundir. Bu kun barcha kunlardan afzalroqdir. Zero u kuni u yangi hayot topadi va Alloh taolaga yaqinlashtiriladi. Shuning uchun ushbu kun sizlardan ko'pchiligingiz tan olgan kuni. Ya'ni bugun men barcha gunohlarimdan tavba qilaman va kelgusida imkoni boricha kuchimga yarasha gunohlardan saqlanib turaman deb bayat qilgan kun tavba kunidir. Alloh taolaning va'dasiga ko'ra, men ishonamanki, chin qalbdan tavba qilgan har bir kishining oldingi gunohlari kechib yuborildi va u kishiga toibu minaz zammi kaman lozim balahu degan so'zlar to'g'ri keladi. Go'yo biz ayta olamizki, u hech gunoh qilmadi. Ammo men yana aytaman, buning uchun shart shuki, haqiqiy pokizalik va haqiqiy tahorat sari qadam tashlansin. Bu tavba quruq so'zdagi tavba bo'lmay, amaldagi tavba bo'lsin. Birovning gunohi kechirilishi kichkina narsa emas, balki bu katta narsa. Qaranglar, insonlardan agar biror kishi biror bir xato va kamchilikka yo'l qo'ysa, ba'zida unga tegishligina qudrat bir necha naslgacha davom etib ketaveradi. U kishi nasldan naslga o'z dushmanini paylab turaveradi, toki fursat topgach o'ch olsin. Ammo Alloh taolo nihoyatda rahim va karim zotdir. Bir gunohning evaziga bir necha nasllargacha kechirmaydigan va uni barbod qiladigan bag'ri tosh insondek emas. U rahim va karim Xudo 70 yildagi gunohlarni bir so'z bilan bir lahzada kechirib qo'yadi. Bu kechirilishining umuman foydasi yo'q deb hech o'ylamanglar. Aslo bu kechirilish haqiqatan foyda va naf yetkazuvchidir. Chin yurakdan tavba qilgan kishilar buni yaxshi his etishadi. Demak, bu haqiqiy tavba insonni muhofaza ham qiladi. Agar tavba qilinmasa, unda Alloh taolo deydi, u shadidul iqobdir. Ya'ni insonlar Alloh taolaning ahkomlariga bo'ysunmaganlarida ularni jazolaydi ham. Yana deydi, u ziddoldir, ya'ni o'ta ko'p ato etguvchidir va u cheksiz foyda yetkazguvchidir. Uning ato etishining hech intihosi yo'q. Zero unda qudrat bor. U barcha narsalarni ato eta oladi. Uning xazinalari cheksiz. Alloh taolo deydi, mening bu sifatlarimni doimo yodingizda saqlab turing. Sizlar doimo fayz baraka topib turasizlar. Undan boshqa shunday qudratga ega hech kim yo'q. Biz shu dunyoda ham, o'limdan keyin ham ungagina qaytamiz. Alloh taolo tomoniga qaytish hissi mavjud bo'lganda, yaxshiliklar hamda uning buyruqlariga amal qilishga e'tibor qaratilib turadi. Shu holat yuz berganda shubhasiz Alloh taolo muhofaza ham qiladi. Yana ikkinchi oyat Oyatul Kursi bo'lib, bu oyatga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir o'rinda shunday deb e'tibor qaratganlar. Hadisda Hazrat Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar, har bir narsaning bir cho'qqisi bo'ladi. Qur'oni Karimning cho'qqisi esa Al-Baqara surasidir. Bu surada bir shunday oyat borki, u Qur'oni Karim barcha oyatlarining sardoridir. Hazrat Masih Maud alayhissalom buni izohlab shunday deydilar: Allohu la ilaha illahu
al hayyul qayyum, ya'ni Allah Taoladan o'zga hech qanday ma'bud yo'q. Ugina har bir jonning jonidir. U har bir vujudning tayanchidir. Bu oyatning so'zma-so'z ma'nosi shuki, barhayot Xudo faqat udir. Zotin qoyim faqat u Xudodir. Demak, faqat ugina barhayot bo'lsa va zotin qoyim bo'lsa, shundan bu narsa oydinlashadiki, undan bo'lak barhayot ko'rinadigan har bir kishi uning barhayotligi sabab tirikdir. Yer va osmonda qoyim har bir narsa uning zoti sababi qoyimdir. U zot alayhissalom yana izohlab shunday deydilar: bilish kerakki, Qur'oni Karim Alloh taolaning ikki nomi Al-Hayy va Al-Qayyumni taqdim etgan. Al-Hayy Alloh taola o'zi barhayot va boshqalarga hayot ato etguvchi zot degan ma'noni bildiradi. Al-Qayyum esa o'zi qoyim va boshqalarning qoyim bo'lishiga haqiqiy sababchi, har bir narsaning zohiriy va botiniy qoyim bo'lishi haqida. Har bir narsaning zohiriy va botiniy qoyim bo'lishi hamda hayoti ana shu ikki sifati tufaylidir. Demak, hay so'zi unga ibodat qilinishini talab qiladi. Bu diqqatga loyiq narsa. Buning ko'rinishi Fatiha surasida Iyyaka na'bududir. Al-Qayyum so'zi undan tayanchni so'rashini bildiradi. Bu mazmun Iyyaka nasta'in degan so'zlar bilan ifodalangan. Ruhoniy sifatida ham barhayot bo'lishga hay sifatidan naf ko'rish uchun unga ibodat qilish lozim. Yana Alloh taolo bizga ibodat qilish uchun kuch-quvvat bersin deb undan yordam ham so'rash lozim. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: hay so'zi shuning uchun ibodatni talab qiladiki, u insonni yaratdi, yana yaratib tashlab qo'ymadi. Masalan, biror binoni qurgan binokor o'lganidan so'ng binoga hech qanday ziyon yo'q. Biroq insonning Alloh taolaga har holda ehtiyoji bo'lib turadi. Shuning uchun Alloh taoladan kuch-quvvat so'rab turish lozim va ana shu narsa istig'fordir. Istig'for so'zining mazmuni yuqorida keltirildi. Alloh taolo fayz barakasining yorug'ligini muntazam olib turish uchun istig'forga ehtiyoj bor. Ana shu istig'for ibodat bo'lib, undan kuch-quvvat ato etiladi. Oyatul Kursida shafoat to'g'risida mazmun bayon etilgan. U zot alayhissalom buni bayon etib, bir o'zgacha masalani yoritgan holda shunday deydilar: bir inson ikkinchi kishi uchun duo qilganda, bu ham bir turdagi shafoatdir. Doimo shunday shafoat qilib turish bir mo'minning sifati bo'lishi kerak. Alloh taolo iznisiz shafoat bo'la olmaydi. Alloh taolo bayon etgan Qur'oni Karim bo'yicha shafoatning ma'nosi quyidagicha: bir kishi o'z birodari uchun u xohlagan narsa unga topilsin yoki unga yetgan ofat balosi uzoqlashsin deb duo qilsin. Ya'ni kim qandaydir maqsadning amalga oshishi yoki duch kelgan musibat baloning uzoqlashishi uchun duo so'rasa, u uchun duo qilinsin. Demak, Qur'oni Karimning farmoni shuki, kimda kim Alloh taolo huzurida ko'proq egilan bo'lsa, u o'zining zaif birodari uchun unga bu maqom ato etilsin deb duo qilsin. Shafoatning haqiqati ana shu. Shuning uchun biz o'z birodarlarimiz uchun Alloh taolo ularga kuch-quvvat ato etsin, ular duch kelgan balolarni uzoqlashtirsin deb shubhasiz duo qilamiz. Bu bir turli hamdardlikdir. U zot alayhissalom yana davom etib deydilar: barcha insonlar bir tanadek bo'lgani sabab Alloh taolo bizga qayta-qayta shu narsani o'rgatgan. Shafoatni qabul qilish mening ishimdir. Biroq sizlar o'z birodarlaringiz uchun shafoat, ya'ni duo qilib turinglar. Yana shafoat, ya'ni hamdardlik bilan qilinadigan duodan voz kechmanglar. Bu bir-biringizga bo'lgan haqqingizdir. Bir-biri uchun duo qilish bir-biriga lozim. Dar haqiqat shafoat so'zi shufa so'zidan olingan bo'lib, shufa juftga aytiladi. U toqning antonimidir. Demak, inson o'z nafsi uchun ofiyat so'raganidek
boshqalar uchun ofiya so'raganida hamda kuchli hamdardlik bilan ikkinchi kishining hamrohi hamda unga fano bo'lganda inson shafoatchi deb ataladi. Esda tutinglarki, insonda shafoat tarzida hamdardlik paydo bo'lmaguncha uning dini mukammallasha olmaydi. Bir-biri uchun o'ta ko'p hamdardlik bo'lishi kerak. Balki dinning ikki mukammal qismi bor. Biri Xudoga muhabbat qo'yish, ikkinchisi inson bolasini shu qadar sevishki, ularning musibatini o'z musibatidek tushunish va ular uchun duo qilish. Bu boshqa so'zlar bilan ifodalanganda shafoat deb ataladi. Bu bir o'zgacha mazmundir. Agar biz oyatul kursini o'qiyotganimizda buni nazarda tutsak, inson bolasi uchun hamdardlik tuyg'ulari ko'payadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biz iymon keltirguvchilarga buni o'qishga o'zgacha tavsiya qilganlar. Zero bunda o'zaro hamdardlik aloqalarini o'rnatishimizga o'zgacha urg'u berilgan va inson bolasi uchun umumiy ravishda hamdardlik tuyg'ulari paydo bo'lishi kerak deb e'tibor qaratilgan. Biroq aftidan musulmonlar o'zaro bir-birining qoniga tashna, holbuki biz Qur'on va hadisga amal qilamiz deb iddao ham qilishadi. Bu narsa esda saqlanishi kerakki, haqiqiy shafoat haqqini Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ato etgan. Buning manzaralarini biz u zot sallallohu alayhi vasallam hayotlarida ko'rganmiz. Chunonchi Hazrat Masih Maud alayhissalom buni bayon etib shunday deydilar: bu dunyoda shafoatning namunalarini ko'rsatgan kishigina oxiratda shafoatchi bo'la oladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'g'risida u zot shafoat qiladilar deb rivoyat qilinadi. Demak, bu me'yorni nazarda tutib Musa alayhissalomga nazar tashlasak, u zot ham shafoatchi ekanlari isbotlanadi. Zero u zot alayhissalom ko'p marotaba tushayotgan azobni duo bilan orqaga qaytarganlar. Tavrat bunga guvohlik beradi. Shuningdek, biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nazar tashlasak, u zot sallallohu alayhi vasallamning shafoatchi bo'lishlari nihoyatda yaqqol ko'zga tashlanadi. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shafoati ta'siri shunday ediki, u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam kambag'al sahobalarni taxtga o'tirg'izib qo'ydilar. U zot sallallohu alayhi vasallamning shafoati ta'siri shunday ediki, u kishilar butparastlik va shirkda o'sib unishlariga qaramay, davrlarda misollari uchramaydigan muvahhid bo'lib ketdilar. Yana u zot sallallohu alayhi vasallamning shafoati ta'siri shundayki, u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashuvchilar Alloh taoladan rost vahiy topishadi. Alloh taolo ular bilan so'zlashadi. Biroq Masih ibn Maryamda bu barcha isbotlar qandoq va qayerdan topila oladi? Bizning xojamiz va sayyidimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning shafaatlariga bundan ko'proq va kuchliroq qanaqa vaziyat bo'lishi mumkinki, biz u zot sallallohu alayhi vasallam orqali nimani Alloh taoladan topsak, dushmanlarimiz uni topa olmaydilar. Agar muxoliflarimiz buni sinab ko'rmoqchi bo'lsalar, bir necha kunda qaror chiqishi mumkin. Yana oyatul kursining oxirida Alloh taolaning ikki sifati bayon etilgan, ya'ni u nihoyatda yuksak shonga ega, undan balandroq shon hech kimniki yo'q. U yer va osmonning egasidir. U buyukdir. Uning buyukligi, ulug'ligi va yuksak shonining maqom martabasiga hech kim yeta olmaydi. Uning yuksak shoni har bir narsani qamrab olgan. Hech bir narsa uning qamrovidan xoli emas. Ali degani uning yuksak shoni va buyukligini bildiradi. Unga hech kim yeta olmaydi. Azim so'zining ushbu ma'nosi ham borki, u har bir narsani qamrab olgan. Hech bir narsa uning qamrovidan tashqarida emas. Bu narsa uning buyukligi va yuksakligidir. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu oyatning oxirgi qismini izohlab deydilar: Alloh taolo podshohligi to'g'risida vasi'a kursiyuhus samawati val ard va la yauduhu hifzuhuma va huval aliyyul azim oyat bor.
ya'ni Alloh taolaning podshohligi ichida barcha yer va osmonlar qamrilgan. U ularning barchasini ko'tarib olgan. Ularni ko'tarishdan u charchamaydi. U nihoyatda yuksakdir. Hech bir aql uning siriga yeta olmaydi. U nihoyatda yuksakdir. Uning yuksakligi oldida barcha narsalar hechdir. Kursiy so'zi faqat bir ko'chma ma'nodadir. Undan bu narsani bildirish ko'zlanganki, yer va osmonlarning barchasi Alloh taolo tasarrufidadir. Uning maqom martabasi bularning barchasidan uzoqroqdir va uning buyukligi cheksizdir. Demak, bu buyuk Xudo buyukligining hech bir cheki yo'q. Uning had-hududlari chegarasiz. U har bir narsani qamrab olgan. Har bir narsa uning qamrovidadir. Inson bu narsalarni tushunib, bu oyatlarni o'qigandagina Alloh taolo va uning muhofazasiga keladi. Inson Alloh taolaning muhofazasiga kelishga intilganda Alloh taolo haq huquqlarini ham, bandalarning haq huquqlarini ham ado etishga harakat qiladi va harakat qilishi ham zarur. Bu haq huquqlar ado etilib turganda Alloh taolo ham muhofaza qilib turadi. Demak, ushbu mazmunni nazarda tutgan holda bu oyatlarni o'qishimiz lozim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimda kim bu oyatlarni o'qisa, u Alloh taolaning muhofazasida bo'ladi deb marhamat qilganlar. Demak, bu oyatlarni quruq o'qishgina yetarli emas, balki uning mazmuniga diqqat qilib, bu narsalarni o'zlashtirish va fahm idrokni hosil qilish ham zarur. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam marhamat qilgan narsalarni Qur'oni Karim ko'p joyda izohlab bergan. Yana Hazrat Masih Maud alayhissalom ham buni batafsil bizga taqdim etganlar. Agar shu narsalar paydo bo'lsa, unda inson Alloh taolaning muhofazasida bo'ladi. Alloh taolo bizga bunga muvofiq hayot kechirish uchun kuch-quvvat ato etsin. Namozdan so'ng men bugun ham g'oybona janoza namozini o'qiyman. Bu janoza Navobshohda istiqomat qiluvchi professor Abdulqodir Dahriy sohibning zavjasi Obida Begim sohibanikidir. U 22 yanvar kuni 75 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi raji'un. Otasining ismi Niyoz Muhammad Xon. U davlat xodimi sifatida rayon hokimi bo'lib, dastlab Sharqiy Pokistonda, so'ngra Karachida ham ishlab turdi. Biroq Ahmadiy emas edi. Obida Begimning onasi Ahmadiy edi. Farzandlaridan faqat u Ahmadiyatni qabul qilgan. Marhuma 1963-yili bayt qilib, Alloh taolaning fazl marhamati bilan vasiyat tizimiga ham qo'shilgan edi. 3-xalifa rahimahulloh taolo uni o'qishni tamomlagandan so'ng professor Abdulqodir sohibga turmushga chiqardilar. Alloh taolo unga 5 qiz va 1 o'g'il ato etdi. U Navobshoh shahrida lajna prezidenti bo'lib ishladi. So'ngra bir uzoq muddat Navobshoh rayonidagi lajnalarga prezident bo'lib xizmat qildi. Ko'p xizmat qilishga fursat topgan. O'zining prezidentlik davrida ayollar bilan ko'p aloqada bo'lib turdi. Majlislar uyushtirib, rayondagi uzoq jamoatlarga ham ish safar bilan borar edi. Boy badavlat oiladan bo'lishidan qat'iy nazar, o'zi nihoyatda sodda xulq atvorga ega edi. Nachor va kambag'allarga yordam berar edi. Nachor Ahmadiy oilalarga albatta borar edi. Targ'ibotga ko'p qiziqar edi. Navobshoh rayonida taxminan 17 ta ayolga targ'ibot qilib, ularni Ahmadiy qildi. O'z uyi yonida yashaydigan bolalarga Qur'oni Karimni ham o'qitar edi. Uning turmush o'rtog'iga Qur'oni Karimni sindhi tiliga o'girish imkoni ham ato etildi. U kishi Navobshoh shahri va Navobshoh rayoni jamoatining amiri bo'lib ishlagan. Shu kunlarda o'g'li ham rayon jamoat amiri bo'lib xizmat qilmoqda. Farzandlarining oliy ta'lim olishiga dastakchi bo'ldi. Nihoyatda ibodat qiluvchi, qo'rqmas, botir, sabr qiluvchi, shukr qiluvchi va sodda xulq atvorga ega hamda samimiy va vafoli ayol edi. Jamoat hamda xilofat bilan muhabbatli va samimiy aloqasi bor edi. U haqda o'g'li yozadi. Har bir ishda Hazrat Masih Maud alayhissalom xalifasidan ko'rsatma olishga harakat qilar edi. 2 yil muqaddam qattiq betob bo'lib,
qand kasalligi sababli oyog'idagi yara shunchalik ayanchli ediki, oyog'i kesilishi kerak edi. Shunda u dedi, zamon xalifasidan ruxsat olmaguncha men jarrohlik amaliyotini qildirmayman. Mendan ruxsat olgunga qadar bir necha kun kutib turib, o'z oyog'ini kestirmadi. Ruxsat olgandan so'ng endi nima qilmoqchi bo'lsangiz qilaveringlar dedi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bayat qilgandan so'ng ayol bo'lishiga qaramay sobit qadamlik holati shunday edi. Onasi Ahmadiy bo'lib, u vafot etganda aka-ukalari g'ayri ahmadiylar qabristoniga dafn etib qo'yishdi. Onasi vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. Shuning uchun o'z aka-ukalarining bosimiga qaramay jasadini u yerdan chiqartirib Ravvaga olib kelib, Bahishti maqbaraga dafn qildirdi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan har bir ishni hikmat bilan qilar edi. Qodiyon va Angliyadagi jalsalarga muntazam qatnashar edi. 4-xalifa rahimahulloh taolo bir marta uning o'g'liga shunday dedilar: "Siz bilasizmi, onangiz Ahmadiyat uchun qinidan chiqqan qilichdir. 85-yili Ziyol Haqning yangi farmoniga muvofiq kalima tayyiba uchirilayotganda jamoat a'zolariga sizlar o'z uylaringizga kalima tayyibani yozib qo'yinglar deyilganda, u kalima tayyibaga bo'lgan o'z muhabbatini shunday isbotlab berdiki, zinopoya orqali tomga chiqib, tomdagi hovuzga o'z qo'li bilan kalima tayyibani yozdi. Halbuki birinchidan u ayol kishi edi, ikkinchidan u shunday narsalarni ko'proq e'tiborga oladigan oiladan edi. O'g'li shunday deydi: "O'limdan bir necha kun oldin nafas olishga bir oz qiynalayotgan edi. Mening qo'limga ozgina pulni tutqizib, Tahrika Jadid va Vaqfa Jadiddan ozgina qarzdom bor, uni darhol to'lib qo'y" dedi. Sputnik antenani o'rnatish uchun Ahmadiy uylararo bir reja tuzgan edi. Ayollar birgalashib oy sayin pul yig'ib olishar va har oyda kimning nomi chiqsa, uning uyida Sputnik antena o'rnatilar edi. Shunday qilib xutbani eshitish imkoniyatlari muhayyo bo'lar edi. Uning kuyovi Avstraliya jamoatining umumiy kotibi Mirza Ahsan Imron bo'lib, u shunday yozadi: "Marhuma qo'rqmas, nihoyatda botir va Ahmadiyat uchun doimo qurbonlikka shay bo'lib turar edi. Qur'oni Karimni muntazam tilovat qilar, xutbalarni ham qoldirmay eshitar edi. U kishi sindi tilini bilmas edi, balki urdu tilini ham yaxshi bilmas edi. Katta lavozimdagi bir davlat xodimining qizi bo'lganligi sabab dastlab Sharqiy Pokistonda, so'ngra boshqa joylarda istiqomat qilganda ingliz tilidagi maktablarda tahsil olgan. Ingliz tilini yaxshi bilar edi. Biroq bundan qat'iy nazar u o'zini u yerdagi sharoitga mosladi va o'sha atrof muhitda yashab sindi tilini o'rgandi. O'zining g'ayri ahmadiy sindi qarindoshlariga targ'ibot ham qilar edi. Alloh taolo marhumani mag'firat etib, unga rahim qilsin va uning darajalarini yuksaltirsin. Farzandlariga uning yaxshiliklarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر